Anjumanda o'zbek ziyolilari, qavm oqsoqollari va Balx viloyati mahalla mas'ullari, talabalar va o'zbek tili mutaxassislari ishtirok etishdi. Chiqish qilganlar o'zbek tili tarixi, bugungi Afg'onistonda tutgan o'rni borasida gapirdilar. Farhangi shaxsiyatlarimizni, shoirlarimizni, mutaxassislarimizni va xalqni bu yerda da'vat etdik, kelsinlar, ko'rsinlar va bilsinlarki, o'zbek tili eng boy til, o'zbek tili eng yuqori madaniyatli bir til va bu tilni tushuntirish va bu tilni har nuqta nazardan boshqalarga tushuntirish masalasi uchun bugun bu mahfilni yo'lga qo'ydik. Tadbirda ishtirok etgan yoshlar so'nggi paytlar mamlakatda o'zbek tili maqomini oshirishga qaratilgan sa'y-harakatlar va 29-mezonning o'zbek tili milliy kuni sifatida belgilanganini olqishlashdi. Boy madaniyat va boy tilga ega edik, hozir ham egamiz va buni davlatimiz xushbaxtona yana milliy kun deb, o'zbek milliy kuni deb nishonlaydi. Bu juda faxrga sazovordir va bundan ko'p xursandmiz. Ayni paytda yig'in ishtirokchilari qator adabiyotshunoslar o'zbek tilini faqat bayram qilib rivojlantirib bo'lmasligini aytishdi. Bu yo'lda davomli ishlash, maktab darsliklari va o'zbek tilidagi badiiy adabiyotlarni chop qildirish va uni yoshlarga yetkazish muhimligi urg'ulandi. Asosiy bir ishni qilishimiz kerak. Asosiy ish nima? Asosiy ish kitob o'qish. Kadrlarni biz ya'ni nima qilishimiz kerak? Ya'ni har yerda bo'yat o'qib kelsalar, o'qisalar Bot kitoblarimizni, masalan, biz farhangimizdan, tariximizdan ko'p gaplaymiz. Ammo ko'p gaplagan bilan amal qilish kerak buni. Amal kim qiladi buni? Oyoqqa shu bilimdonlar, xalqlar, xalq qiladi buni? To'g'ri xalq qiladi. Xalqning qaysi tabaqasi qiladi? Xalqning o'sha g'ino, yuqori tabaqasi qiladi buni. Hamkorlik qiladi ular. Masalan, yeta olmaymi? Etadigan bir bilimdonga beradi, muhaqqiqga, bir yozuvchiga, shoirga, ustodga topshiradilarki, buni bo'lsa Ya'ni bu akademik shaklda kitoblar chop bo'lsa. O'zbek tili milliy kuni nishonlanar ekan, ammo maktablarda davlat tomonidan chop etilgan kitoblar tarqatilmayotgani va bu kitoblarni tadrish qilish uchun o'zbek tili o'qituvchilari jalb etilmayotgani bugungi kunda asosiy muammo bo'lib turibdi. Hayot Shayboy, BBC, Mazori Sharif.